Iye. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Menga qaranglar. Mana shu ko'chadan hozir hamma ishdan qaytadigan vaqt. Qancha ayollar, qizlar o'tadi. Kameraga o'xshab kuzatib o'tirmasdan borib ishlasanglar bo'lmaydimi? Yana boshladingizmi, Baxtiyor aka? Sizga nima? Sur bu yerdan. Ha, hop, ketyapmiz mana. Tezlash. Shu odamning dastidan hech tinchlik yo'q. Odam. Borib ishlalaring. Assalomu alaykum qo'shni. O qo'shni. Ha. Assalomu alaykum deyapman. Va alaykum assalom qo'shni. Uzr qo'shni. Yaxshimisiz? Sal boshim og'rib, tars yorilib ketyapti, o'shanga salomingizni ham eshitmayman. Ha, dori pori ichdingizmi o'zi? Birortasi ta'sir qilgan yo'q. Hechimiz bilasiz, bosh og'riq. Hali ham og'riq bormi? Ha, qo'ymayapti bosh og'riq. Menga qarang. Menda bitta zo'r dori bor. Hozir olib chiqaman. Bitta ichasiz, ishoning, 5 minutda otdek bo'lib ketasiz. U ham ta'sir qilmasa kerak u. Qo'shni. Bizda bilasiz-ku, zo'ri bo'ladi, tozasi bo'ladi. Hozir olib chiqaman. Qo'shni, yarim top chiqdim. Bittasi ko'plik qiladi. Qarang. Buni olasiz, uyga borasiz, ichib 5 minut dam olsangiz bo'ldi. Otdek bo'lib ketasiz. Ta'sir qilar ekanmi? Voy, qo'shni. Ishoning, bittada ta'sir qiladi. Ha, mayli. Tuzalib keting. Xormang qo'shni, nima qilyapsiz? Salomat bo'ling. Tuzalib qoldingizmi qo'shni? Rahmat qo'shni, baraka toping. Bergan dori zo'r ta'sir qildi. Qanaqa dori berdingiz o'zi? O'tiring qo'shni. Bismillah. Nomi nima edi? Bir bochka olib qo'ysam bo'lar ekan. Chay kerak bo'lar ekanda. Ha, bu hamma dorixonada topiladigan oddiy bosh og'riq dorida. Hazillashyapsizmi? Yo'q, jiddiy aytyapman. Men hamma dorixonalaridagi bor bosh og'riq dorini ichib chiqdim. Birortasi ta'sir qilgan yo'q. Chunki gap dorida emasda qo'shni. Shu dorini berguncha sizni rosa ishontirdim. Tuzalib ketasiz, yaxshi bo'lib ketasiz deb rosa yaxshi gaplar gapirdim. Natijada sizda ixlos paydo bo'ldi. Ya'ni gap ixlosda qo'shni. Ixlos qo'shilgan har qanday ishda natija yaxshi bo'ladi. Tushundingizmi? Bor bo'ling, qo'shni. Salomat bo'ling qo'shni. Rahmat sizga. Gap yo'q lekin qo'shni.